Assalomu alaykum va rahmatulloh. JAC Termiz avtosaloniga JAC X200 Bartoylarimiz yetib keldi. Hozir mana treylerda 3 dona, birinchi treylerda hamda mana bu yoqda ikkinchisi ham to'xtadi mana. Hop, bu treylerimizda ham 3 ta, ya'ni 6 ta X200 Bartoylarimiz yetib keldi. Avtosalonimiz ko'rinishi mana bu yoqda mashinalarimiz hammasidan bor. M3, M4 pikap, JS8, JS6, hop, M4 qora rangida. Bundan tashqari ham boshqa yuk mashinalar bor, azizlar. Bemalol qaysi mashina kerak bo'lsa, aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Hop, mana X200larimiz Kiyevga kelib to'xtagani. Bilasizlarki, 50% ini to'laganda qolgan 50% ini 13 oyga рассрочка ga yoki bo'lmasa naqd olmoqchi yoki kredit qilmoqchi bo'lganlarga esa mashinani tan narxidan 16 million 820 bilan qilib beramiz. Xo'p, video tagida albatta raqam qoldiraman. Aloqaga chiqasiz va to'lig'icha ma'lumot ola bilasiz. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi videolargacha ko'rishguncha deb qolamiz.